Sotuvimizda ratang 8 talik stol stulimiz bor. Holati yangi, ishlatilmagan. Bu stol stulni biza склад dan olib kelib, hozir yig'ib taxlab qo'ydik. Ko'rsangiz bo'ladi. Bu modelni ismi Isabella modeli. Ko'rib turibsizlar, holatlari qanaqa chiroyli, аккуратно did bilan ishlab chiqarilgan stol stul. Xo'sh, bu stol stulni man internet kanallardan, OLXdan, Instagramdan, Telegramdan, hamma yoqdan buni narxini surishtirdim. Narxlari 8,5 milliondan 9 milliongacha sotilayotgan ekan. Mana, ko'rsangiz bo'ladi, kanalda ko'rdim. Mana, Isabella modeli yozilgan, mana bu yerda ismlargacha yozilgan. Narxlari, 8 talik narxi 9 million ekan, 6 talik narxi 7 million 200 ekan. Ko'rib turibsizlar. Bizda bu stol stulimizni narxi arzon narxda. Yana stolimiz, qolgan kanallarda stollar размер i 90 ga 2 metr deb yozib qo'yilgan, а bizda esa 90 ga 220, ya'ni 20 santimetr ziyodroq. Ushbu ko'rib turgan stol stullar 7 million so'mga beraveramiz. Toshkent shahar bo'ylab доставка miz mutlaqo bepul. 12 ta viloyatga ham доставка xizmatlarimiz mavjud. Buni kelishamiz. Kimga kerak bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilinglar. Bizani kanalga bitta layk, подписка bosinglar. Ushbu videoga bitta layk bosinglar. Ratang stol stul olmoqchi bo'lgan tanishlaringizga videoni tashlab qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Sevgali bilib, oy, yondirar ekan bu go'zal tuyg'u. Ikki ko'zi qop qora rayhon ichgan. Sen